Assalomu alaykum yurtdoshlar va obunachilar. Mana bugun ishlarimizning 2-chi resini Marg'ilon shahariga to'kib beryapmiz. Kimga kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqaverasizlar. G'ishlarimizni narxini to'g'ridan-to'g'ri telefon qilganlaringda aytib beramiz. Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida zavodda o'zida 680 so'm. Bizdan boshqa g'ish olib kelyapti turgan shopirlar borligini hisobiga shopirlar narxini aytsak shunday narxini arzon olib kelyapsizlar boshqa degani uchun narxini aytganimiz yo'q. Bemalol o'zimizga chiqsalaring narxini aytib beramiz. Ishlarimizni 1-iyul holatida bugun 2-chi resini to'kib beryapmiz Marg'ilon shahariga. Yaqindagi holatlarini mana ko'rsatamiz. Yaqindagi holatlar. Mana hozir 1 soat burun to'kib beraylik, ikkinchi mashinamiz. Mana shom paytiga ikkinchi resni to'kib beryapmiz mana. Holatlari yaxshi. Nega shunday g'ishlar kerak bo'lsa bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Mashinamizga telefon qilib olasizlar.